o'zbekistonda koronavirusga chalingan ilk bemor aniqlangan kundan beri ya'ni 15 martdan so'ng mamlakat hukumatı virusning tarqalishi oldini olish yo'lida ko'plab ehtiyot choralariga qo'l urib kelmoqda avvaliga maktablar oliy ta'lim muassasalari va bog'chalar yopilgan bo'lsa keyinroq oshxonalar faoliyati vaqtincha to'xtatildi to'y marosimlar o'tkazishga taqiq qo'yildi chegaralar ham yopilib mamlakatga kirish chiqish man etildi 22 mart kunidan poytaxtda jamoat transporti ya'ni avtobus metro va yo'nalishsiz taksi harakati vaqtincha to'xtatildi yigirma beshinchi martdan boshlab esa jamoat joylarida tibbiy niqoblarsiz yurganlar jarimaga tortilishi e'lon qilindi yigirma to'rtinchi martga o'tar kechasidan toshkent butunlay yopiq shaharga aylanishi xabar qilindi rasmiylar va ijtimoiy faollar odamlarni karantin talablariga rioya etish imkon qadar uydan chiqmaslikka chaqirmoqda yuksalish umummilliy harakati raisi oliy majlis qonunchilik palatasi deputati akmal birxonov esa karantin choralarini kuchaytirish jumladan toshkent shahri va toshkent viloyatida favqulodda holat joriy etish karantin qoidalariga rioya etilishi ustidan tegishli nazorat olib borishga tayyor armiyani qisman safarbar etishni taklif qilmoqda albatta joriy etilgan va etilayotgan ehtiyot choralari bunday keskin vaziyat bilan ilk bor yuzlashayotgan o'zbekistonliklar orasida turli tushunmovchiliklar noroziliklarga sabab bo'lmoqda ijtimoiy masofani saqlash talab etilayotgan bir vaqtda odamlar cheklovlar bo'yicha munosabatlarini ijtimoiy tarmoqlar orqali bildirmoqdalar foydalanuvchilarning katta qismi hukumat qabul qilayotgan har bir qarorni qo'llab quvvatlayotganini ko'rish mumkin odamlarning bu qismi cheklov talablaridan norozi bo'layotganlarni vaziyatning qay darajada keskin ekanini tushunishga chaqirmoqdalar biroq aholining norozi qatlami ham o'z shikoyatini imkon qadar asoslantirishga harakat qilmoqda xususan toshkent shahrida jamoat transporti harakatining to'xtatilishi halicha mehnat ta'tiliga chiqmagan odamlarda turli savollarni yuzaga keltirgan ko'plab odamlar ishga qatnash qiyinlashib qolganini aytib taksi narxlarining oshib ketishidan xavotir bildirgan taksichilar sinaladigan payt keldi hammasiga allohim insof bersin deb yozadi facebook foydalanuvchilaridan biri ba'zi foydalanuvchilar esa agar taksi haydovchilarga tekin yonilg'i quyib berilsa ular odamlarni bepul manziliga eltib qo'yishi mumkinligini ham taxmin qilgan yigirma uchinchi martdan boshlab esa toshkent shahri va viloyat markazlaridagi jamoat joylarida tibbiy niqobsiz yurishning taqiqlanishi ham odamlar orasida o'xshash bahslarni yuzaga keltirgan yana ko'plab o'zbekistonliklar bu tartibning hayotiy muhim ekanini bildirgan bo'lsa foydalanuvchilarning boshqa qismi dorixonalarda tibbiy niqoblar taqchilligi fonida fuqarolardan niqobsiz ko'chaga chiqmaslikni talab qilish ayniqsa yigirma beshinchi martdan boshlab jamoat joylarida niqobsiz yurganlarning jarimaga tortilishi qanchalik to'g'ri qaror ekanini savol ostiga olgan bugun men tibbiy niqob qidirib o'nga yaqin dorixonaga kirdim va atigi ikki dorixonadangina bunday niqoblarni ya'ni bir martalik niqoblarni topa oldim xolos har ikki dorixonada ham tibbiy niqoblar kishi boshiga hech qanday cheklovlarsiz sotilayotgan edi niqoblarning narxi bir dorixonada ikki yarim ming ikkinchisida esa ikki ming so'm edi men shuningdek mana bunday qo'llar uchun antiseptik gelni ham xarid qildim bu gelning narxi o'n ming so'm ekanligini dorixonachilar aytishdi menga men qo'limda turgan o'n beshta niqobni topish uchun taxminan qirq daqiqaga yaqin vaqt sarfladim uyga qaytar chog'imda esa mendan kamida uchta odam bu niqoblarni qayerdan sotib oldingiz deb so'radi demak odamlar hukumatning jamoat joylarida tibbiy niqoblarsiz yurmaslik qarorini jiddiy qabul qila boshlashibdi